Assalomu alaykum aziz obunachilarimiz. O'zbekiston bo'ylab ancha yillar davomida eng sifatli texnikalarni yetkazib berayotgan Roat Star Trans kompaniyamiz bilan siz xohlagan texnikangizga o'zingiz istaganday yangi funksiyalarni qo'shib, yanada kuchliroq qilib buyurtma berishingiz mumkin. Endilikda siz istalgan turdagi texnikangizni Xitoydagi Shakman, Fav, Hovo kompaniyalari rasmiy dileri bo'lgan Roat Star Trans kompaniyamiz bilan ishonchli buyurtma qilishingiz hamda aytilgan vaqtda qo'lga kiritishingiz mumkin. Bugun Roat Star Trans kompaniyamiz yanada sifatli va mustahkam uskunalar bilan jihozlangan metanli mikser, tigaj, 13 metrli pritseplar va boshqa shu kabi avtotexnikalarni tarqatmoqda. Biz bilan barchasi oson va ishonchli. Pastdagi raqamlar orqali batafsil ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin.